tili millatning ruhidir. Til davlat timsoli, mulki. Tilni asrash, rivojlantirish yosh avlod kamolotida uning shaxsiy yuksalganligini targ'ib qilish bugungi kunning dolzarb masalalaridan biri. Davlatimiz rahbari 2025-yil 20-oktyabrdagi davlat tilini targ'ib qilishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorlarda ham ona tili sofligini saqlash, uni ardoqlash, bundan tashqari til imkoniyatlaridan foydalanishni targ'ib qilishni ta'kidlab o'tgan edi. Aynan shu masalalar xususida ko'plab ta'lim muassasalarida targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Shu jumladan shahrimizdagi 81-umumiy o'rta ta'lim maktabida ham ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Dastlab tilimiz tarixi haqidagi ma'lumotlar bilan boshlangan tadbirda ishtirokchilar mavzuni yanada kengroq targ'ib qilish maqsadida sahna ko'rinishlarini namoyish etishdi. Vatanparvarlik ruhida yangragan kuy va qo'shiqlar yig'ilgan o'quvchilar qalbida o'chmas iz qoldirdi. Tadbir so'ngida bir qator chiqishlardan so'ng qatnashchilar esdalik uchun suratga tushishdi.